Mana hozir случайный прохожийлардан машинаны тест кылып көрүшү, отуруп ушап көрүшү, неме жакты, неме жакмады, şu маселелерди көрүп, холисона баха беришлик үчүн улардан фикир сораш үчүн машинаны тақдим эттик. Мана хозир фикирлигин сорайбыз. Кан кеттик. Okey, assalomu alaykum. Hormat akajon, tuzumsiz aka. Aka, kasbingiz nima? Nima ish qilasiz kasbingiz? Men ingliz tili ustoziman o'zim. Ingliz tilidan dars berasiz. Aha. Oilalimisiz akajon? Endi. Endi, xudo xolis. Demak, bo'ydoqsiz aka? Bo'ydoq yigit uchun bu mashina qanaqa sizning fikringizcha? Mening fikrimcha yaxshi, shaharbob mashina ekan. Dannelarga ham chiqib ko'rmadi, endi xudo xolis bir bilib olib ko'ramiz. Ko'ramiz. Qolgan joylariga keladigan bo'lsa, atak biroji mashina yomon emas. Azgincha bir ikki joylari plastmas, lekin o'zimizda ham ba'zi bir mashinalarda yo'q komfortlarni ko'rdim. Bu lekin yana bitta minuslardan biri, luki yo'q ekan. Qolgan narsalari prinsipi menga ma'qul. Fikringizga qo'shilaman akajon, bu hozir ko'rib turganingizdek bunaqa liniyalar, bunaqa rullar, bunaqa ko'rinishlari, mana bu deflektorlar chiroyli. Sizga bu okean temasini eslatayotgan bo'lishi kerak. Hozir BYD okean temasi, okean mavzusi bo'yicha ishlayapti. Delfin yoki yangi chiqqan so'nglarimizni ham ishlari okean temasida ishlayapti. Dengiz iforini his qilishingiz kerak. Bu plastmassaga keladigan bo'lsak, lyuk yo'ligiga keladigan bo'lsak, Xitoy o'lchov birligida bu mashinamiz arzon byudjetli mashina hisoblangani uchun nima demoqchimanki, xalqqa bo'lay dasturni yaqinroq bo'lish uchun bu lyuklar qo'yilmagan akajon. Mashinani tavsiya qilasizmi yo'qmi aka? 70ga 30, 70% tavsiya qilamiz, 30% yo'q. Misol uchun sizni aytaylik, ayolingiz bor, ikkita farzandingiz bor. Sizga to'g'ri keladimi bu mashina? Kichkina oila uchun yaxshi mashina. Kichkina mashina oila uchun yaxshi mashina. Bu mashinamiz hatchback akajon. Keling, sizni bu yoqqa keling. Mana bagajni ochib ko'ring, bagajiga nima baho berasiz bu mashinamizga? Bagaj. Mana ashtida lyuchogimiz bor. Chiq bosamiz. O't. Bagaj ham yaxshi. Anchagina kengroq. Ilib qo'yamiz bagajni. O'zimizni hatchback Spark mashinalardan ancha. Sparkdan ancha katta. Metan, propan qo'y ketaveradi aka bu yog'iga. Yana elektromobilga manimcha metan urishi bo'lmaydi. Yaxshi anchagina keng. Bitta minus ko'rdim mana shunda akajon. Nima minus bilasizmi? Mana mana shu pogruzka qiladigani qasi baland ekan mana bu ostonasi. Yuk ortib ichidan olib bu yoqqa qo'yayotganingizda chemodanlarni qiynalasiz. Mana bitta minusi mana shu ko'rdim. Endi buni o'ziga yarasha sababi bor. Akkumulyator tegida bo'lgani uchun shu qatorda bir qatorda konstruktiv nima sanki o'ylangan shu qatordan. Endi bitta minusini mana shu yerda ko'rdim aka. Sizga kattakon rahmat aka. Fikringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling aka. Sizlar bilan DAFX Motors kimga shunaqa BYD E2 modeldagi avtomobillar, elektromobillar, gibrid mashinalar kerak bo'lsa, bizga murojaat qilib yuringlar. Sog' bo'linglar. Sizlar bilan Odiljon.